Gilos ezilyapti. Borgandan keyin hozir zo'r. Otasiga rahmat. Tupako'pga zo'r, qado zo'r, 5 baho. 5. Mana baho 5. Eng katta 5. Lekin gilos mahsuloti mana qoq ekaningizda, gilos aka bu cho'pay deyapsiz-ku. Akajon keling, bir minut, keling. Olib keling, men nimani akamga. Qarang, mana qarang, bu yerdan oling-da, mana qarang. Mana qarang, tekizlash uchun mana qarang. Mana 1 santimetrda ezyapmiz, o'shandan keyin o'rta ko'tarib qo'yapti. Iymonimiz bor. Mana to'g'rimi aka? Mana o'rtani mana tekizda ezish uchun mana. Ne bo'lgandan keyin mana qopqoqni olasiz. Hozir zo'r. Bu soat 2 soat 1 soat turgandan keyin gilos ezilyapti. Ezilgandan keyin Rossiyaga borsa, O'zbekistonda dumalaq gilos bo'ladi, to'g'rimi akalar? Rossiyaga borganda 3 burchak gilos chiqyapti. 4 burchak gilos chiqyapti, tapalaq gilos chiqyapti. Keyin mana bitta gilos ezilsa mayli. Bu bitta gilos mana uni qo'ygandan keyin mana misol mana tegmagan tarafiga qilaylik-da, mana keling qarab oling-da, tekis tarafini. Mana ezyapti mana aka. Ezgandan keyin mana bitta 2-3 dona zaha qilyapti. 2-3 yana bitta dona zaha qilyapti. Tayda yarim kilo, 1 kilo zahalanib boryapti-da. Qo'qavering endi aka, uzrsiz ovora qildim. Bu endi